Salom, men ismim Jamshid Ahmadaliyev. Bu video dersimizde ingliz tilidagi past continuous, ya'ni o'tgan davomiy zamonni o'rganib chiqamiz. Darsimizning rejasiga qaraydigan bo'lsak, birinchi bo'lib biz past continuous zamonida gap tuzishni o'rganamiz. Gap tuzishni o'rganib olganimizdan keyin o'sha gaplarimizni qachon ishlatishimiz kerak degan savolga javob topamiz va zamon ishlatilishlarini ko'rib chiqamiz. Darsimizning davomida yana past continuous zamonida qo'llaniladigan kalit so'zlarni o'rganamiz va darsimizning so'ngida past simple va past continuous zamonlar o'rtasidagi farqni tushunib olamiz. Endi past continuous o'ziga xosligi nima deganimizda, bu zamon o'rganish oson. Bu zamonni agar yaxshilab o'rganmoqchi bo'lsak, unda present continuous bilishimiz talab qilinadi. Ya'ni hozirgi davomiy zamonda agar biz ingliz tilida gap tuz olsak, past continuous bemalol o'zlashtirsak, o'rgansak bo'ladi degan ma'noni beradi. Present continuous o'zi biz hozir nima qotganimizni aytish uchun ishlatamiz. Masalan, men hozir kitob o'qiyapman desam, bu gapni present continuous tuzaman. Endi birorta harakatimni hozir davom etayotganimni present continuous da o'sha gap tuzilishini bilib oldik. Endi o'sha harakatni yoki hodisani o'tgan zamonga tashlasak, ayni bitta vaqtga tushadi. Endi o'sha ayni bitta vaqtda qanaqadir harakat davom etayotganini aytishimiz uchun past continuous ishlatamiz. Ya'ni past continuous o'tgan zamondagi ayni bir vaqtda nima qilayotganimizni aytish uchun ishlatsak bo'ladi. Masalan, kecha soat 5 da men kitob o'qiyotgan edim degan gap past continuousda tuzilsa bo'ladi. Xo'p, endi in the stadium degan mavzuni oladigan bo'lsak, mana Anvar 3ta gap yozilgan bu yerda Anvar haqida. Birinchi gapimiz Anvar played football yesterday. Anvar kecha futbol o'ynadi degan gap. Bu gap past simple'da tuzilgan, tugallangan. Kecha futbol o'ynagani va uni tugaganligi haqida bizda ma'lumot bor. Ikkinchi gapimiz he started at 10 o'clock and finished at 11. Soat 10 da boshlabdi-da futbol o'ynash ekan, 11 da tugatibdi. Bu gapimiz ham mana past simple'da tuzilgan. Uchinchi gapimiz mana past continuous. So at 10:30 he was playing football. Ya'ni o'shanchadan soat 10:30 da u futbol o'ynayotgan edi degan ma'noda mana gap tuzilyapti. Bu yerda qachon boshlagani yoki qachon tugatilgani haqida gap emas. O'sha ayni bitta vaqtda, ya'ni 10:30 da Anvar nima qilyapti? Anvar futbol o'ynayotgan edi degan ma'noni berish uchun shu gap mana tuzildi. Xo'p, endi agar chizmada agar yaxshilab tushunib olishga harakat qiladigan bo'lsak, mana o'tgan zamonda bitta harakatimiz davom etyapti. Bitta aniq vaqtimiz bor, harakatimiz tugallanmagan. O'tgan zamonda aniq bitta vaqtda turibdi-da, o'sha aniq bitta vaqtda qanaqadir harakat davom etayotganini aytmoqchi bo'lsak, shu past continuous zamonini ishlatamiz. Masalan, men kecha soat 5 da ovqatlanayotgan edim, kompyuter o'yinlari o'ynayotgan edim, yoki futbol o'ynayotgan edim, yoki kitob o'qiyotgan edim degan hamma gaplarimizni aniq bitta vaqtda turibdi va birorta o'sha harakatimiz yoki hodisamiz davom etayotganligini bilsak agar past continuous ishlatamiz. Kelinglar gaplar orqali bu zamonni yanada tushunishga, yana tushunishimizni rivojlantirishga harakat qilib ko'ramiz. Masalan, I was playing football at 10:30 yesterday desak, masalan, kecha soat 10:30 da men futbol o'ynayotgan edim deb tuziladi. Yoki he was playing football. U futbol o'ynayotgan edi o'g'il bolaga nisbatan. She was playing football. Qiz bolaga nisbatan u futbol o'ynayotgan edi. It was playing football. Narsa buyum yoki jonivorlarga nisbatan futbol o'ynayotgan edi degan ma'nolarni beradi. You were playing football. Siz futbol o'ynayotgan edingiz. We were playing football. Biz futbol o'ynayotgan edik. They were playing football. Ular futbol o'ynashayotgan edi. Anwar was playing football. Anwar futbol o'ynayotgan edi. Anwar and Jamshid were playing football. Anwar bilan Jamshid ikkaloviligi futbol o'ynashayotgan edi deb mana darak gaplarimizni tussak bo'ladi. Oddiy gaplarimizni tussak bo'ladi past continuous zamonda. Endi kelinglar inkor shaklini ko'rib chiqamiz. Inkor shaklida gap tuzish qiyin emas. Agar biz to be ni o'tgan zamonni inkorini qo'ya olsak, masalan, was not qo'shsak va felga ing qo'shib qo'ysak, past continuous o'tgan zamon, ya'ni o'tgan davomiy zamonni inkor shaklini tuzgan bo'lamiz. Masalan, I was not playing football. Men futbol o'ynamayotgan edim. He was not playing football. She was not playing football. It was not playing football. You were not playing football. We were not playing football. They were not playing football. Anwar was not playing football. Anwar and Jamshid were not playing football. Deb mana inkor shaklini tushsak bo'ladi. Endi agar savol berishni o'rganmoqchi bo'lsak,
Was I playing football? De, mana to be oldiga chiqaramiz o'tgan zamon shaklini va savol tariqasida tuzamiz. Was I playing football? Was he playing football? Was she playing football? Was it playing football? Were you playing football? Were we playing football? Were they playing football? Was Anwar playing football? Were Anwar and Jamshid playing football? De, mana darak, inkor va so'roq shakllarini ko'rib chiqdik past continuous. Endi bu zamonni yaxshilab o'rganib olishimiz uchun o'zimizga tegishli bo'lgan yoki o'zimizni hayotimizga bog'liq bo'lgan misollar bilan agar o'sha misollarni tuzib eslab qoladigan bo'lsak, bu zamonimiz ham eslab qolish uchun oson zamonlardan biri hisoblanadi. Endi agar formulada yaxshilab eslab qoluvchi yoki tuzilmani ko'rib eslab qoluvchilarimiz bo'lsa, unda mana formulasini berib o'taman. Bu yerda subject plus to be ni past formasi plus verb ing, ya'ni verbga fe'limizga ing qo'shamiz va object. Masalan, he was watching a movie at 8 p.m. last night. Mana u mana kechasi, o'tgan kecha soat 8 da kino ko'rayotgan edi degan ma'noni beradi o'g'il bolaga nisbatan. Yoki it was snowing yesterday morning. Mana kechasi, ya'ni kecha ertalab qor yog'ayotgan edi degan ma'noni bildiradi. Subject to be ni o'tgan zamoni verbga ing qo'shib object qo'shib qo'ydik. Endi inkor shaklini ko'radigan bo'lsak, unda to be ni o'tgan zamonning inkor shakli bo'ladi. Masalan, they were not playing football at 9 a.m. Ertalab 9 da ular futbol o'ynashmayotgan edi. Ular o'ynashmayotgandi futbol soat 9 da degan ma'noni beryapti. Endi savol shaklini ko'radigan bo'lsak, to be ni o'tgan zamon formasi, ya'ni shakli plus subject plus verb ing plus object va so'roq belgisi. Masalan, was Anwar driving his car to the football training session this time yesterday? Desek. Anwar o'zini futbol mashg'ulotlariga kecha hozirgi vaqtda, masalan, hozir soat 1 bo'lsa, o'sha kecha soat 1 da Anwar futbol mashg'ulotlariga mashinasini haydab ketayotgan edimi degan gapimizni ma'nosini beradi. Mana bu yozilgan gap. Endi mana past continuous qachon ishlataman deb to'g'ri savol bersak bo'ladi. Kelinglar shu savolga javoblarni ko'rib chiqsak. Xo'p, birinchi bo'lib bizda past continuous o'tgan zamonda ayni bir vaqtda bo'lib o'tayotgan harakatlarga ishlatamiz dedik. Mana hozirgacha bo'lgan hamma misollarimiz shunga javob bo'ladi. Ya'ni o'tgan zamonda ayni bitta vaqtda qanaqadir harakat protsessi davom etayotgandi bo'lsa, unda past continuous ishlatamiz. Masalan, I was preparing breakfast at 8 a.m. Man soat 8 da, masalan, ertalab nonushta tayyorlayotgan edim. Deb o'sha mana davomiy bitta harakatda aytamiz. At 8 o'clock last night I was watching TV. Kecha soat 8 da men televizor ko'rayotgan edim degan ma'noni beradi bu gapimiz. Mana bu birinchi ishlatilishi past continuous. Agar ikkinchi ishlatilishiga o'tadigan bo'lsak, bizga past continuous zamonini ishlatsak bo'ladi. Ikki harakat bir vaqtda bajarilayotganda, masalan, gap tushsak bo'ladi. I was reading a book while you were writing an email. Ya'ni men kitob o'qiyotgandim, siz email yozayotgan paytingizda. Bu yerda mana men birinchi gapimizning qismi I was reading a book qismi asosiy, masalan, bitta qism oladigan bo'lsak, while you were writing an email bu o'sha siz yozayotgan, siz email yozayotgan paytingizda bu vaqt bo'lib qotdi. I was reading a book desak bo'ladi. Men kitob o'qiyotgan edim deb aytsak bo'ladi. Mana ikkita harakat bir xil vaqtda bajarilyapti. Siz shu narsani qilib turganingizda men shu narsani qilyotgandim yoki men shu narsani qilyotganimda siz shu narsani qilyotgandingiz deydigan bo'lsak, past continuous ishlatsak bo'ladi. He was sleeping while she was working. U o'g'il bola uxlayotgan edi. U, ya'ni qiz bola ishlayotgan paytida, qanaqadir ish qilayotgan paytida kimdir mana uxlayotgan ekan. Mana bu ham bitta gapimizga misol bo'la oladi. Bu ikkinchi ishlatilish edi. Endi uchinchi ishlatilishi bu orqa fonda bo'lib o'tayotgan jarayon. Orqa fonda degani nima degani? Orqa fonda degani, masalan, asosiy hodisa emasda orqa fonda qanaqadir jarayon bo'lib turibdi. Masalan, gapni tushuntiradigan bo'lsak, it was raining so Malika decided to read Pride and Prejudice deyilyapti. Mana yomg'ir yog'ib turgan paytda deb orqa fonni tasvirlayapmiz. Yomg'ir yog'ib turgan paytda, yomg'ir yog'ayotgandi,
So Malika decided to read Pride and Prejudice. Malika shu Pride and Prejudice degan zo'r kitob o'qishni qaror qabul qildi, ya'ni o'qiyman dedi degan ma'noni beryapti. Yomg'ir yog'ib turgan paytda degan joyimiz mana past continuousga tegishli bo'ladi. Malika decided to read Pride and Prejudice degan qismimiz past simple'ga tegishli bo'ladi. Ikkinchi gapimiz when I opened the window, the birds were singing yoki chirping. Man derazani ochganimda, bu mana bitta harakat sodir bo'ldi, asosiy harakat. Man derazani ochganimda the birds were singing. Qushlar kuychalishyotuvdi yoki sayrashyotuvdi, mana chirping bu yerda sayrash ma'nosida. Sayrashyotuvdi degan ma'noimiz mana orqa bitta jarayonni ko'rsatyapti. Ya'ni the birds were singing. Qushlar sayrayotgan edi, derazani ochganimda. Derazani ochish bu asosiy hodisa hisoblanadi. Shunaqa qilib ham gaplar tushsak bo'ladi. Mana past continuousni past simple bilan qo'shib. Xo'p, 3-chi ishlatilishimiz ham, 4-chi ishlatilishimiz, 3-chi ishlatilishimizga sal yaqinroq hisoblanadi. Bu yerda ham mana birga keladi. Ya'ni past simple bilan past continuous birga keladi. Masalan, Jasur called while we were having dinner. Endi bu gapimizning ma'nosi biza ishlatilishimiz biror jarayon paytida to'satdan qanaqadir harakat sodir bo'lsa, mana past continuous ishlatsak bo'ladi. Jasur telefon qildi while we were having dinner. Biza kechki ovqatni tanovul qilayotgan paytimiz edi. Mana kechki ovqatni tanovul qilayotgan paytimiz edi, Jasur telefon qildi desak, unda past continuous ishlatsak bo'ladi. Yoki it was raining when I got up. Got up degani man o'rnimdan turdim degani. O'rnimdan turganimda yomg'ir yog'yotuvdi yoki yomg'ir yog'yotuvdi o'rnimdan turganimda degan ma'noda kelyapti. E'tiboringizni yana bitta joyga qaratish xohlayman. Mana bu yerda ikkita gapimiz ikkita qismga bo'lingan. Birinchi qismi mana Jasur called, ya'ni past simple'da tuzilgan gap, keyin mana while turibdi va we were having dinner. Biz kechki ovqat tanovul qilayotgandik degan gapimizning qismi bor. Bu yerda past continuousda kelyapti bu gapimiz. Mana past simple, past continuous. O'rtada while turibdi. Bu yerda it was raining, past continuous, I got up, past simple da kelyapti. O'rtada when turibdi. Endi qachon bu while keladi, qachon when keladi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu savolni javobi oson. Agar biza yoki mana biza doim while ni qo'yamiz continuousdan oldin. Ko'pincha holatda o'zi odatda biza qo'yamiz while'ni continuousdan oldin, biza qo'yamiz when'ni simple'dan oldin. Masalan, xuddi shu gapimizni agar o'rnini almashtirsak, birinchi we were having dinner desak, unda mana while'siz keldi. We were having dinner demoqchi bo'lsak, unda mana ma'lumotga o'rtaga narsa qo'shimiz kerak bo'ladi, unda when qo'yiladi, chunki bu yerda past simple kelyapti. We were having dinner when Jasur called. Yoki xuddi shunga o'xshabdir. Bu gapimizni masalan while bilan ishlatadigan bo'lsak, I got up while it was raining. Ya'ni while dan keyin doim continuous kelyapti, when dan keyin doim simple kelyapti. Shu qoidani ham eslab qolib, gap tushsa bo'ladi bemalol. Mana shular eng asosiy ishlatilishlari edi past continuous zamonimizda. Endi kelinglar kalit so'zlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi kalit so'zimiz bu at that moment, ya'ni o'sha vaqtda. Esimizda bo'lsa present continuous, ya'ni hozirgi davomiy zamonni o'rganayotganimizda now o'rgangan edik, to'g'rimi? Now bu hozir degani. Endi o'sha zamonni olib turib o'tgan zamonga tashlasak, qaysidir o'tgan zamondan aniq bir vaqtga tushadi-da, masalan, now hozir bo'lib turgan bo'lsa, o'tgan zamonni qaysidir aniq bir vaqt, o'sha paytda now bo'ladi. O'shaning uchun mana at that moment deb ishlatsak bo'ladi. Ya'ni o'sha vaqtda Anwar was studying at that moment. Anwar o'qiyotgan edi o'sha vaqtda. At 1, 2, 3 o'clock deb aniq qilib vaqtini aytsak bo'ladi, masalan, soat 1 da, 2 da, 3 da deb. Yoki while ko'rdik, ishlatilishlarini ham har xil paytda ishlatiladi. Masalan, o'sha paytda, o'sha vaqtida deb continuous zamondan oldin keladi while. Masalan, while I was watching deb keladi. O'sha paytda ishlatsak bo'ladi. Bir vaqtda paytida degan ma'nolarni bildiradi. Yoki from 2 to 4 desak ham bo'ladi. Masalan, soat 2 dan 4 gacha biror narsa qilayotgan edim demoqchi bo'lsak ham, mana kalit so'zimiz bor. For a long time yesterday degan kalit so'zimiz ham bor. Bu degani kecha uzoq vaqt davomida biror narsani qilayotgan edim degan ma'noda ishlatiladi. Throughout the night, masalan, tun bo'yi, masalan, kechasi bilan biror narsa
qilib chiqayotgan edim deyish uchun ishlatiladi. All last night, all last week, month, year, afternoon deb o'sha butun kechasi yoki butun bir hafta davomida, butun bir oy davomida, butun bir yil davomida biror narsani qilib kelayotgan edim deyish uchun ham ishlatsak bo'ladi. Past continuous da shu gap gap tusak bo'ladi. Xo'p, endi kelinglar past simple bilan past continuous farqini ko'rib chiqamiz. Bu narsani bilishimiz kerak, chunki past simple biz o'rgandik o'tgan zamonda tugallangan harakatlar uchun va o'sha when degan savolga ko'pincha javob beradi, berishi kerak, ma'nosi bo'lishi kerak, qachon tugallangan, ya'ni qachon shu sodir bo'lgan narsa harakat deb aytiladi. Past continuous ga qaraydigan bo'lsak, bu yerda o'tgan zamonda tugallanganligini biz bilmaymiz yoki boshlanganligini bilamiz, lekin tugallanganligini bilmaymiz, qachon boshlanganligini bilmaymiz. Shu ayni bitta vaqtda birorta protsess davom etayotganini bilamiz xolos. Endi gaplarda agar misollarda ko'radigan bo'lsak, we were walking home when I met Anwar. Mana we were walking home bu yerda past continuous, I met Anwar bu yerda past simple. Masalan, bu gapimizda ikkita ma'no, ya'ni ikkita qismga ega. We were walking home, biz uyga piyoda yurib ketayotgan edik, men Anvarni uchratib qolganimda dedik mana. Men Anvarni uchratib qoldim. O'sha paytda biz uyga piyoda ketayotgan edik degan ma'noni beryapti. Endi we walked home after the reunion last night deydigan bo'lsak, bu yerda mana tugallangan ma'noni beradi. Ya'ni biz reunion degani o'rtoqlar, masalan, sinfdoshlar ancha yillardan keyin qayta ko'rishadi-yu, o'sha narsani reunion deyiladi. O'sha ko'rishgan bir kechamizmi yoki ko'rishuvimizdan keyin biz uyga piyoda qaytdik. Kechasi kecha degan ma'noni bildiryapti. Birinchisida qaytayotgan edik degan ma'noni bildiryapti, ikkinchisida qaytdik degan ma'noni bildiryapti shu. Endi Anwar was watching TV when we arrived. Mana endi biz keldik uyga. Anwar o'sha kelganimizda arrive degani kelish biror joyga degani. Biz uyga kelganimizda Anwar televizor ko'rib o'tirgan ekan degan ma'noda. Ikkinchi gapimiz Anwar watched TV a lot when he was ill last year. Anwar o'tgan yili kasal bo'lgan ekan-da, o'sha kasal bo'lganida rosa ko'p televizor ko'ribdi. Ya'ni u ko'rayotgan bo'lgan emas, ko'ribdi, ya'ni tugallangan. O'tgan yili Anwar kasal bo'lganda ko'p televizor ko'rdi degan ma'noni beryapti ikkinchi gapimiz. Birinchi gapimiz Anwar was watching TV when we arrived. Biz uyga borganimizda, ya'ni borganimizda Anwar televizor ko'rayotgan ekan degan ma'noni bildiryapti. Birinchisida mana davomi, ikkinchisi tugallangan. Xo'p, endi keyingi gapimiz when Anwar arrived, we were having dinner. Mana Anwar kelganida, ya'ni Anwar yetib kelganida yoki kelganida biz kechki ovqat tanovul qilayotgan edik degan ma'noda. Bu yerda mana davom etyapti. Biz o'sha kechki ovqat tanovul qilayotgan edik deb o'sha davom etayotgan harakatni ko'rsatamiz. Endi ikkinchi gapda when Anwar arrived, we had dinner. Agar esimizda bo'lsa, biz past simple bitta ishlatilishi bor edi. Ketma-ket harakatlarga ishlatiladi. Masalan, birinchi biror narsa bo'ldi, keyin ikkinchi narsa bo'ldi degan ma'noda mana when Anwar arrived, Anwar kelganida biz keyin kechki ovqat qildik. Ya'ni birinchi Anwar keldi, keyin biz kechki ovqat qildik degan ma'noda kelyapti. Endi bu gaplarni farqi bor. Birinchisi mana Anwar kelganida biz kechki ovqat qilayotgandik bo'lsa, bu yerda Anwar kelganda biz kechki ovqat qildik degan ma'noni bildiradi. Ya'ni Anwar keldi, keyin biz kechki ovqat qildik deb ikkalovi tugallangan mana gap. Mana shular past simple bilan past continuous asosiy farqi hisoblanadi. Endi uyga vazifa yo'q bizada, bizada qiziqarli vazifa bor. O'shaning uchun ham mana gaplarimiz bor. Quyidagi gaplarimizni sizlarga vazifa qilib berilgan mana shu 10 ta gapimizni ko'rib chiqishingizni xohlayman. O'qib chiqinglar. Agar ichida bilmaydigan so'zingizlar bo'lsa, tarjima qilib chiqinglar-da. Keyin mana vazifamiz pastda izohlarda qoldiringlar. Mana 10 ta 1 2 3 4 5 dan 10 gacha yozib chiqinglar-da. Keyin o'sha raqamlardan keyin iltimos mana shu qaysi birini, ya'ni o'tgan past simple o'zini tanlaymizmi, o'tgan oddiy zamon tanlaymizmi yoki o'tgan davomiy zamonni tanlaymizmi, o'sha narsani menga ko'rsatinglar. Masalan, when we were in Canada, biz Kanadada bo'lganimizda
we went skiing almost every day deymizami yoki we were going skiing almost every day deymizami. Bu ozgincha o'sha logik o'ylash bo'ladi. Ya'ni shu gapni kontekstda deyiladi. Mana shu gapni ma'nosidan kelib turib va masalan ayrim bir yordamchi bo'ladi sizlarga kalit so'zlari, o'sha kalit so'zlariga qarab turib, sizlar to'g'risini tanlashingiz kerak bo'ladi va yozishingiz kerak bo'ladi. Mana hammasini ko'rib o'qib chiqinglar, bilmagan so'zlarni yodlanglar, tarjima qilinglar va izohlarda qaysi birini qo'yganingizni aytinglar. Men to'g'ri bo'lsa to'g'ri deyman, agar noto'g'ri bo'lsa sizlarga to'g'risini ko'rsatib, tushuntirib berishga harakat qilaman. Shu, bugungi darsimiz shundan iborat edi. Hammaga rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha siz bilan Jamshid Ahmadaliyev bo'ldi.